Alaykum aziz obunachilarim. Mana biz o'sha mashhur Marcho'ga yetib keldik. Qo'ylar mana arishan toza qo'ylarimiz oldiga yetib keldik. Like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana nima deyapti? Bir 10 ming dollarlik qo'chqorlardan deyapti-yu. Qo'ylar qarang. Like bosishga arziydigan bo'lsa bosib qo'yasizlar. Mana shunaqa qo'y oqtarayotgan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Enalari ham salkam 1 metrlik 90 chiqadigan qo'ylar. Telefon nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Kimga mana shunaqa zotli qo'ylar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylar qarang. Toza. Mana shunaqa qo'y oqtarayotgan akalarimizga jo'natib qo'yamiz. Jami bu yerda 400 ga yaqin qo'ylarimiz bor ekan. Qo'zilar qarang, qo'zilar nima deyapti? Vashi dahshat.